Assalomu alaykum, do'stlar. Qo'ng'irotda Farruh degan inimiz полиэтилен өнімдері, яғни пакет, соны істеп шығарып жатыр. Цехқа келдік қазір. Келің, ценалармен бәрімен танысып өтеміз. Келің, Фаррухпенен бір сөйлесеміз, пакеттің ценаларымен танысамыз. Ассалаумағалейкум, Қоңырат халқы, Қарақалпақстан халқы! Мынау, мінекей, Қарақалпақстанға танымал болған, әмме базарда бар гелевый пакет деп айтылады. 10 килолық көк пакет, қалың. Бұл өзімізде істеп шығарылып жатыр. Классын бұның 25 мыңнан береміз, оптовиклерге бұндан да келістіріп, арзан қылып береміз. Кімге осындай пакетлер, маечка пакет я одноразовый шай пакет, май пакет деп айтады көбісі бұны, әммесі бар. Хабарлассаңыз, доставкасымен істеп береміз. Көптеп алатын болсаңыз, оптовиклер менен істесе береміз. Міне, достар, өзіңіз көргеніңіздей, Фаррухжан міне таныстырып өтті полиэтилен өнімдерін. Қалеген түрдегілер бар, достар. Келесіздер, доставка бәр жерде бар, әмме районға бар десең болады, барлық қалаға, әмме районға бар. Кез келген халда қанша көп мұқдарда алса, сонша арзан бола береді. Так, баршаға үміт тілейміз. Экранда телефон нөмірлер қалдырамын. Кімге осындай өнімдер керек болса, телефон қылып хабарласа бересіздер. Біз тек қана осы одноразовый пакет, маечка пакет шығармаймыз, басқа упаковкалар, эмульсияның пакеттерін 33-ке 56 размер, 50-ге 30 деген размер, 50-ге 30 көк размері, эмульсияның 65-ке 65 деген размерлері бар, 70-ке 45, 100-ге 60 травертиннің пакеттері де бар. Мінекей. Травертин, шпаклевкілердің упаковкалері. Мынау эмульсия бәрі. Мынау салфетканың упаковкасы 64-ке 40. 19 литрлік судың упаковкасы мынау. Олар бізден шығады. Тұздікі, тұздың упаковкалері де шығады. Салфетканікі, химчистка, стульчиктің упаковкалері, кілем упаковкалерінің һәммесі бізден шығады. Керек болса, бізге хабарласың, бәрін шығарып бере береміз. Любой түрдегі, любой размердегі пакеттер шығарып бере аламыз.